yesa ko'nglimda dutor xunob qo'limda yedim dardini chalib dildor qaydan bilardi dilimdagi bu dardni dutor isqor aylardi dilim dardini chalib dutor isqor aylardi dilim dardini chalib dil xunobdir dildordan dil taskindir dutordan dutor esa xumordan dilim dardini chalib dutor esa xumordan dilim dardini chalib dilimni dardi to'lib navolarga jur bo'lib qo'llarim tolib tolib dilim dardini chalib qo'llarim tolib tolib dilim dardini chalib chalib qo'ldan dutor qo'ymadim dilim dardini chalib oshiqlikda mohirman dildor ishqida kuyib dutor bo'ldi bir hamroh dilim dardini chalib dilimdagi bu dardni kuyga soldim dutorda nolayla dutor ham lol qoldiyu qo'limda Nolaylab dutor ham lol qoldiyu qo'limda Assalomu alaykum. Mana shu muhtasham koshonaga bugungi mana shu ezgu niyatlarda go'zal konsert dasturiga tashrif buyurgan hurmatli san'at muxlislari, aziz mehmonlar. Xush kelibsizlar qadamingizlarga hasanot. Mana 2013-yilni ham Xudoga shukr, eson-omonlikda yaxshi bir go'zal istaklarda kuzatib, 2014-yilni yaxshi niyatlarda, go'zal ezgu istaklarda kutib oldik. Xudoga behad shukr, 2013-yil ham yurtimiz uchun, vatanimiz uchun, xalqimiz uchun, har birimizni go'zal oilamiz uchun albatta eng barakali, eng go'zal, omadli yillardan bo'ldi. 2014-yil ham yurtimiz uchun, xalqimiz uchun, har birimizni aziz xonadonlarimiz uchun eng baxtli, eng omadli, go'zal osoyishta yillardan bo'lsin deb niyat qilamiz. Albatta 2014-yilni muhtaram yurtboshimiz sog'lom bola yili deb e'lon qildilar. Albatta bu ham bejiz emas. Yurtimizdagi har bir aziz bolajonlarga, kichkintoylarimizga mehr, muhabbat, jonkuyarlik, g'amxo'rlik deb bilamiz. Hammalarni 2014-yil bilan chin qalbimizdan muborakbod etamiz aziz do'stlar. Mana bugun 2014-yilning 17-yanvar sanasi biz hammamiz xalqimizga, yurtimizga, elimizga mana shunday konsertlar orqali go'zal bayramlarda, ajoyib festivallardan xalqimizga xizmat qilib kelayotgan iste'dodli san'atkor O'zbekiston xalq hofizi Soyibjon Niyozovning konsert dasturiga tashrif buyurganmiz. Kutib oling, Soyibjon Niyozov
konsert dasturimizni boshlaymiz. Muxlislar, aziz shinavandalar, xush kelibsizlar. Har birtalaringizni bosib kelgan qadamlaringizga Allohning nuri yog'ilsin. Sizlarni ko'rib juda ham xursand bo'ldim. Albatta har hofizning orzusi mana shu joylarda konsert qo'yish, lekin o'ziga yarasha nima deydi, mas'uliyati katta bo'ladi, lekin borlaringizga shukr. Xudo xolisa bugun ozmi ko'pmi qo'shiq aytib sizlarni bir ko'ngillaringizga ozgina bo'lsa ham joy qoldirish niyatimiz bor. Qo'shiqlarimiz sizlar uchun, hammalaringiz xush keldingizlar. Sizlarni ham yaxshi kunlaringizda borib, hamisha san'atkorlarimizga xizmat qilaylik. Dildi qo'rim qo'limda, dildor esa ko'nglimda.
dutor xunob qulimda dilim dardini chalib dildor qaydan bilardi dilimdagi bu dardni dutor isqor aylardi dilim dardini chalib dutor isqor aylardi dilim dardini chalib dil xunobdir dildordan dil taskindir dutordan Dutar ise akmardan edilim derdini çelip Dutar ise akmardan edilim derdini çelip Dilimni derdi tulup Navalar gecür bulup Kullarım tolup tolup Dilim derdini çelip Kullarım tolup tolup edilim derdini çelip Qo'ymadim dilim dardini chalib Oshiqlikda mohirman Dildor ishqida kuyib Dutor bo'ldi bir hamro Dilim dardini chalib Dilimdagi bu dardni Kuyga soldim dutorda Nolayla dutor ham Lol qoldi-yu qo'limda Nolayla dutor ham lol qoldi-yu qo'limda shinavandalarimiz bitta feruzni eshitaylik deb iltimos qiluvdilar. Shu uchun shinavandalar uchun bitta feruzni aytib beraman. Feruz bir. Marhamat qo'shiqlaringiz sizlar uchun. Sont
Güzel ömrüm astın üstün ettiniz. Nazlı bakıp canım alıp gittiniz. Ya öldürün ya rahminiz gelsin yar. Rahminiz gelsin yar. Qaysi bog'ning gulg'unchasi edingiz, go'zal umrim ostin-ustun ettingiz. Qaysi bog'ning gulg'unchasi edingiz, go'zal umrim ostin-ustun ettingiz. Nozga boqib jonim olib ketdingiz, yo o'ldiring yo rahminiz gelsin yar. Qaysi bog'ning gulg'unchasi edingiz, yo o'ldiring yo rahmingiz kelsin yo o'ldiring yo rahmingiz kelsin yo.
hurmat ko'rsatib yo'g'ulduring yorug'imiz kelsin yor. Keling bir bor bir marhamat ko'rsatib yo'g'ulduring yorug'imiz kelsin yor. Yo'g'ulduring yorug'imiz kelsin yor. Maşerde ham yanın gizde durar aman Ya uldurin ya rahmiz gelsin yar Ya uldurin ya rahmiz gelsin yar Ya uldurin ya rahmiz gelsin yar Ya uldurin ya rahmiz gelsin yar
ko'p. Marhaba sizlar uchun yangi qo'shiqlar. Keldim qoshingga parvona bo'lay deb. Ishqing o'tida so'zona bo'lay deb. Ey keldim qoshingga parvona bo'lay deb. Ishqing o'tida so'zona bo'lay deb. Farqod shirin sasidan so'z eli chiraya afsona bo'lay deb. Farqod shirin sasidan so'z eli chiraya Qo'shinga parvona bo'lay deb Ishqing o'tida so'zona bo'lay deb Ey keldim qo'shinga parvona bo'lay deb Ishqing o'tida so'zona bo'lay deb Ey ishqing o'tida so'zona bo'lay deb Soyibjon Niyozovga olqishlar, aziz do'stlar. Va bugun mana shu go'zal davrada O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Karimaxon Uzoq va boshchiligidagi Toshkent zebolar raqqosalari ham sizlarni xizmatingizlarda bo'ladi. Chiroyli olqishlar, aziz do'stlar. Go'dakdan so'radilar, murodingni ayt. Bu olam liq to'la o'yinchoq bo'lsin. Yigitdan so'radilar, murodingni ayt. Yonimda bir go'zal kelinchak bo'lsin. Kelindan so'radilar, murodingni ayt. Qoshimdan nur to'lab yelanchak bo'lsin. Onadan so'radilar, murodingni ayt. O'g'il qizlarim ortimda qolsin. Otadan so'radilar, murodingni ayt. El yurt doimo tinch omon bo'lsin. Donodan so'radilar, murodingni ayt. Jumlayi jahonni baxtiyor ko'rsam. Saxiydan so'radilar, murodingni ayt. Kunara do'stlarga ziyofat qursam. Oshiqdan so'radilar, murodingni ayt. Ilohim,
dunyoda hech qachon bo'lmasin hijron. Ellardan so'radilar, murodingni ayt, umrbod urushni ko'rmasin jahon. Aziz do'stlar, Allohga behad shukr, yurtimiz tinch. Mana shunday go'zal konsertlar, bayramlar tinch osoyishta mamlakatga yarashadi. Konsertimiz davom etadi va men hozir davraga mana shu sahnamizga Soyibjon Niyozovni bir qator shogirdlari bor. Shogirdlardan Elmurodjon Murodullayevni olqishlar ostida taklif qilamiz. Sinama birda oshimni, tökmagin ko'z yoshimni. Sinama birda oshimni, tökmagin ko'z yoshimni. Güzelim asla onunla, ekmeği git başımla. Güzelim asla onunla, ekmeği git başımla. Dağına dağına dağınası, mısır kırnı lağlası. Dağına dağına dağınası, mısır kırnı lağlası. Özge menge kirekmez, men şunu divanası. Özge menge kirekmez, men şunu divanası. Aydan aydın yüzün neyi, küzün ne kumarına. Dağına dağına dağınası, mısır kırnı lağlası. Dağına dağına dağınası, mısır kırnı lağlası. Özge menge kirekmez, men şunu divanası. Özge menge kirekmez, men şunu divanası. Keksime ismini yazıp küyenim bilir misin? Dağına dağına dağınası, mısır kırnı lağlası. Dağına dağına dağınası, mısır kırnı lağlası. Özge menge kirekmez, men şunu divanası. Özge menge kirekmez, men şunu divanası. Aziz do'stlar, shunday daqiqalar bo'lib qoladiki, gohida so'z bilan ayta olmaydigan holatlarda bo'lamiz. Goh quvonchli, goh tashvishli. Lekin mana shunday holatlarda o'zi biz bilmagan holda qo'shiq xirgoyi qilib yuboramiz. Qo'shiq hamisha xavnamas. Men endi mana shu sahnamizga Soyibjon Niyozovni ham shogirdi, ham farzandi, yosh, umidli, iste'dodli xonandalardan Sohibaxon Niyozovani olqishlar ostida taklif qilaman. Thank you.
Do'stlar, haqiqatda bir san'atkorni avvalo dunyoga kelib, voyaga yetib, ta'lim tarbiya topguncha qancha mehnat, ustozlarni mehnati yotadi. Va bugun mana shunday bir go'zal kunlarda mana hozirgina aytib o'tdik, Sohibjon Niyozovni ham shunaqa bir go'zal daqiqalar, ya'ni ustozlik darajasiga yetib bir qator shogirdlar yetishtirishni o'zi ham katta baxt. Va chiroyli olqishlar ostida O'zbekiston xalq hofizi Sohibjon Niyozovni sahnaga taklif qilamiz. Parishoninga qurbon urab chashmimiz to'la bi xandoninga qurbon ulam oftobi ruy toboninga qurbon ulam qadisham shodi xiramoninga qurbon ulam yor sana qurbon ulam qoshing qalamu ikki ko'zing chashmay nur barqona boyinadi sinay soping ko'rinur bo'lsani dardu firoqing mani jonimga uzor
yok nazokat chida sen kabi durda ona yedur hadina rastaylar sonenga qurbon ular yor sanam qurbon ular tushlari gohiru har bir suqani Thank you.
خط بستین گه تصدو بو فضولی اخلاجان خط بستین گه تصدو بو فضولی اخلاجان من سنی لری ببخشان گه قربان اولم یار سنا قربان اولم هی قدشم شادی کرم آنین گر قربان اولم جان سنا البته قزش واقعاً نگه یخش را بل بار بر بکنده آدم مهیله سیزلر روشن اینده خوشکلارمز یعنی خوشکلارمز مرحمت جانم گدا دستین دن ای ایلان ای بوی بستین دن جانم گدا دستین دن ای ایلان ای بوی بستین دن Qaytma endi shashdingdan ey bir kelib ketdi iltimos Qaytma endi shashdingdan ey bir kelib ketdi iltimos Jonim gado dastingdan ey aylanay bu bastingdan Jonim gado dastingdan ey aylanay bu bastingdan Qaytma endi shashdingdan ey bir kelib ketdi iltimos Qaytma endi shashdingdan ey bir kelib ketdi iltimos Mana marhamat yuragida o'tib borlar tarafiga tiya Orzu gulim so'lmasin do'sti dushman kulmasin Orzu gulim so'lmasin do'sti dushman kulmasin Akalaring bilmasin ey bir kelib جانم گدا دستین دن ای ایلن ای بوی بستین دن جانم گدا دستین دن ای ایلن ای بوی بستین دن خیتمه این دی ششتین دن ای بر کلیب کتی التماس خیتمه این دی ششتین دن ای بر کلیب کتی التماس شوخ کن بالا کش کس ای آرزو گل آتش کس بر کنپ کتیل تماس جانم گدا دستین دن ای ایلان ای بوی باستین دن جانم گدا دستین دن ای ایلان ای بوی باستین دن خیت می اندی ششتین دن ای بر کنپ کتیل تماس خیت می اندی ششتین دن ای بر کنپ کتیل تماس جانم گدا دستین دن ای ایلان ای بوی باستین دن جانم گدا دستین دن ای ایلان ای بوی بستین دن خیت می اندی ششتین دن ای بر کنپ کتیل تماس خیت می اندی ششتین دن ای بر کنپ کتیل تماس بر کنپ کتیل تماس بر کنپ کتیل تماس تشکرلر رحمت آلاز یادتسیم سابرینلر رحمت رحمت Kesizler. Elbette Toshkent zebaları, kızlarımız, güzel kızlarımız rahmat. Yine koşkularımız sizler için merhamet. Elbette bu koşunu köpçülük eşken sizler.
رحمت الله جلسی رحمت رحمت گزال آتانه لرمز دعا لرمان آل بیرشید آل آخسی بودید به نصف سن خوشک لرمز برد Otasini yig'latgan nomus bilan ora bo'lmas otasini yig'latgan dasturxonda non bo'lmas otasini yig'latgan dasturxonda non bo'lmas otasini yig'latgan Otaga doim so'zlar az nasihatim quloq ol Otaga doim so'zlar az nasihatim quloq ol Ozorlama ishi yurmas otasini yig'latgan Ozorlama ishi yurmas otasini Sözlerimde bana bulma Non aşini tanı bulma Sözlerimde bana bulma Non aşini tanı bulma Merekede urna bulma Otasını yığlarken Merekede urna bulma Otasını Hocada sabırın. Bize dua kıl biri umur icada besin. Bu kaç kısım için. Ata kardeşi bir almaz. Pek semeger yıkmayı kalmaz. Ata Allah ham panohga olmas otasini yig'latgan Xudo ham nasibga ilmas otasini yig'latgan Ota qarg'ishi bir olma Tiklamagar yiqmay qo'ymas Alloh ham panohga olmas Otasini yig'latgan Xudo ham nazarga ilmas Otasini yig'latgan Ustozlar albatta mana sevimli ustozimiz akalarimiz O'zbekiston xalq artisti Rustam aka Abdullayev, Gulzodaxon, Azamatjon, Turkmeniya, Gulbahor Erqulova xizmat ko'rsatganingiz uchun Gulzodaxon, rahmat, rahmat. Albatta bu yerda Qodir akamlar, Dilshodjon, Sobir Mo'minovni tanimaydigan odam bo'lmasa kerak. Bitta qarsakchilar, umrlaringiz ziyoda bo'lsin. Butun san'atkorlarga rahmat. Shular yaxshi kunlaringizda xizmat bo'lsin.
یا اولم یا کلی بولمز کزنرم ده نوری بولمز یرگم ده قور بولمز شیطان هم آدم دی بلمز آتیزن یلکنم شیطان هم آدم دی بلمز آتیزن یلکنم یا اولم یا کلی بولمز هر کتری یا اونم یا کلی بومم قم گندری بری بومم قربان دیر زدی بومم آتازم شیرکم قربان دیر زدی بومم آتازم شیرکم ناموس بلن آر بومم آتازم دستر خونده نان بولماز آتاسن یلکن دستر خونده نان بولماز آتاسن یلکن آتاسن یلکن آتاسن یلکن آتاسن یلکن آتاسن yılatken Teşekkür Rahman Sağ olun İlahi Anlatta Yine koşuklarımız sizler için Merhamet Cennet'e kiri جنت غریب مالکی رضوان مکلدی رسوای مک بودی شیطان مکلدی عمرم اوت دیب عمرم
kartina o'zman mazza qilib olay deyapman-da. Mana shu yerda.
yaxshi ketir nafatinda o'lmayin yomon qolmadi. Do'stlarimiz nomidan bu. Taqirsak chalib qo'yinglar mahallada. Sog' bo'linglar. Rahmat. Umrlaringiz yo'q bo'lsin. Rahmat. Yana sizlar uchun shov qo'shiqlarimiz. Marhamat. Rahmat. Tashakkur. Adham Solihov ham ketib qoldi hozir. Sog' bo'ling. Rashku arazlaringda nitay tuydimda. Xafa bo'lmagin mendan aytdim qo'ydimda. Rashku arazlaringda nitay tuydimda. Xafa bo'lmagin mendan aytdim qo'ydimda. Sen chiqarsang jahlimni yo'qotaman aqlimni. Sen chiqarsang jahlimni yo'qotaman aqlimni. Rostga yo'yma gapimni aytdim qo'ydimda. Rostga yo'yma gapimni aytdim qo'ydimda. Rashku arazlaringda nitay to'ydimda. Xafa bo'lmagin mendan aytdim qo'ydimda. Rashku arazlaringda nitay to'ydimda. Xafa bo'lmagin mendan aytdim qo'ydimda. Filmni aytdim qo'ydimda. Bilasan ki filmni aytdim qo'ydimda. Rashku arazlaringda nitay to'ydimda. Xafa bo'lmagin mendan aytdim qo'ydimda. Rashku arazlaringda nitay to'ydimda. Xafa bo'lmagin mendan aytdim qo'ydimda. Arazlaringda nitay tuydimda. Xafa bo'lmagin mendan aytdim qo'ydimda. Rashku arazlaringda nitay tuydimda. Xafa bo'lmagin mendan aytdim qo'ydimda. Rashku arazlaringda nitay tuydimda. Xafa bo'lmagin mendan aytdim qo'ydimda. Tashakkur, sağ olun. Rahmat. Tashakkur, sağ olun. Har xonadonda farzandlarimiz o'g'ilmi qizmi Alloh beradi. Bizni ham endi ko'pchilik bilishadi. Endi qizlarimiz bor, go'zal farzandlarimiz. Shularga atab bitta qizlarimga degan qo'shiq qilganman.
shu qo'shiqni sizlarni e'tiborlaringizga havola qilsam. Marhamat. Qizlarimga aytiladi.
bordum qizlarimdan bo'lak yana kimim bordur ming o'g'ilga alishmasman qizlarimni qilsin yuzlarimni qo'y hayotman ayta turman takror takror ming o'g'ilga alishmasman qizlarimni qo'y hayotman ayta turman takror takror ming o'g'ilga alishmasman qizlarimni ming o'g'ilga alishmasman Joyibjon Niyozov. Rahmat. Fathul aka. Sevimli aka-yurtimiz. Rahmat. Aziz do'stlar, konsert dasturimiz davom etadi. Va sahnaga Joyibjon Niyozovni yana bir sevimli shogirdlaridan biri Umidli yosh xonanda Begzodjon Haqqiyevni Rahmat, teşekkür. Ben yaşlanım sizler için Rasla Zuhra Hanım. Merhaba. Anhar boyida bir güzel Unga bitirmen g'azal Anhar bo'yida bir güzel Unga bitarman g'azal Lablar qandu asal hammadan ham go'zal Ey lablar qandu asal hammadan ham go'zal Hammadan ham go'zal Hammadanam siz güzel Ona canlarımız bıraksa teklif edemiz Merhaba Anhor bo'yida bir go'zal
senga bitdim men g'azal Ey an xor bo'yida bir go'zal Unga bitdim men g'azal Uni sevardim azal hammadan ham go'zal Seni sevardim azal hammadan ham sen go'zal Lablaring qandu asal Ey hammadan ham sen go'zal Ey lablaring qandu asal Hammadan ham go'zal Bobokalonimiz Alisher Navoiy aytadilar Ey sarvinozi gulshani bog'i malohatim Vey gulzori mahfashi sarvi qomatim Laling tabassum etdi-yu jonim asiridur Shakar sog'indi to'ti kabi yo'q halovatim درد فراق ماتمی ای نازنین نگار یغما قلب خزورومی تاق ات تاقتم هاکسترم نیکویگه یت کرسه گرد باد قلغی خنوز باقی چکرگه ندامتم تاکی نوایی چکتی رقم اشتیاقی یاب شاید کی برکنی بلغی الیخ کایتم کنسرت دستورمز دوام ایتاده Yana bir bor olqishlar ostida Sohibjon Niyozovni sahnaga taklif qilamiz. Kurma oğlum gibi ağlam Oraya
dursun. Yeah.
رحمت البته منم چه مخلصلا شکل نکته اب شکل ها سلاروشن حالا رادیو دبر اشتریش بوده بر کیتا مخلصلا تلفن خلب اشتیام سازل کرده شکل به مزه بس بارمی مزد وارده شوی چه مایل شکل سلاروشن مارکام سعنم هم وصل اینه وستین نیاویم مگن کنم یو شر ایت مگن تنم یو شر بت مگن کنم یو کوزم کوزین گشتی منی آنامان شکلی دیو آنامان شکلی پلگ آنامان شکلی شن بایی چیزم سر باولار گکلی خزان دلکی آریم Kıyarıplar geçti zabon Navayı okur yerdim Majnun gebulu bayram Gözüm gözün geçti Min yanıma şekilli Divanıma şekilli Kolanıma şekilli Divanıma şekilli Kolanıma şekilli شو خوشگلارم زیان استلارچی مرحمت.
rahmat, teşekkür. Yana qo'shiqlarimiz sizlar uchun marhamat. Har borgan manzulu Soylarimiz ham Har irmog'u anhor Soylarimiz ham Ismingdan qorishgan Kuylarimiz ham Har bitta nolamiz Mingta oq bo'lsin Vatan omon bo'lsin Vatan sog' bo'lsin Vatan omon bo'lsin Vatan sog' bo'lsin Arbitta yudagi
bo'lsin, vatan sog' bo'lsin. O'zbekiston xalq hofizi Soyibjon Niyozov. Tashakkur, rahmat. Toshkent zebolari guruhi raqqosalari. Farzandlaringiz sog' bo'linglar, rahmat. Tashakkur. Rahmat. Aziz do'stlar, hurmatli mehmonlar. Bundan bir necha yillar avval, taxminan 22 va undan avvalroq O'zbekiston desa qayerda u deb yoxida hayron bo'lishardi. Lekin Xudoga shukr, mana mustaqillikka erishganimizga 22 yil to'lgan bo'lsa, hozir chet davlatga chiqadigan bo'lsak, O'zbekiston desa butun dunyo biladi. Va qolaversa, mana shunday go'zal mustaqil diyorimizni, jannat monand yurtimizni ravnaqi uchun butun mehr muhabbatini berayotgan xayrli ishlar qilib, xayrli ishlarga bosh-qosh bo'layotgan yurtboshimiz baxtimizga omon bo'lsinlar. Hozir mana shu davrda ishtirok etayotgan qardosh qozog'istonlik hurmatli bir aziz mehmonimiz Qozog'istonni Chimkent Sayram qishlog'ida bir o'zbek markazi bor. Mana shu o'zbek markazini O'zbekiston markazidan tashrif buyurgan hurmatli Rahmatjon aka davramizdalar. Chiroyli qarsagilar ostida sahnaga taklif qilsak, Soyibjon Niyozovga atalgan bir go'zal istaklari bor. Mana shu davramizda sahnada izhor qilmoqchilar. Assalomu alaykum muhtaram azizlar. Behad xursandman shu yerdagi mana barcha birodarlarni ko'rganimdan. Soyibjon Niyozov nafaqat O'zbekiston diyorida, balki bizning Qozog'iston Respublikasida 500,000 ortiq o'zbek xalqi yashayapti, bilasizlar. Ana shu aziz insonlarning ham eng sevimli ijrochisi, eng sevimli insoni. Ana shu Qozog'iston diyorida ochilgan Qozog'iston Xalq Assambleyasining yonidagi Respublika Do'stlik O'zbeklar Madaniyat Markazining yaqindagina o'tgan katta yig'inida Soyibjon Niyozovga Qozog'iston Xalq Assambleyasining yonidagi o'zbeklarning eng oliy mukofoti, jamoat faxriysi, qozoqcha aytganda qo'g'am qayratkari degan mana shu medalni menga topshirish bugun yuborilgan edi. Shuning uchun Soyibjon nafaqat O'zbekistonda, Qozog'istondagi ham sizning muxlislaringiz, xalqimiz sizning ajoyib qo'shiqlaringizni tinglashadi,
ve intizor bilen kutadı. Sizin hizmetleriniz Kazakistan hem bugün günde zavuk alayaptı. Avazınızga avaz, koşuğunuzga koşuk. Bana şu hayattaki kademleriniz aldınge basıp hemen vaxt halkının işancı da buluveriniz. Merhamet, kabullar olun. Etibor uchun rahmat. Rahmat. Mana shu taqib qo'yasizlar. Hayr taqib. Biz juda ham faxrlanamiz. O'zbekiston yurtimizga kelib, o'zbekistonlik san'atkorimizga o'zimizni vatandoshimizga Qozog'istondan kelgan aziz mehmonimiz chin ko'ngildan hurmat bildirganlar uchun. Va bugungi konsert dasturimizni tashkilotchilarini sahnaga taklif qilsak. Avvalo mana shu bugungi konsert dasturimizni chiroyli o'tkazishda katta yordam qilgan sozanda do'stlarimiz qarsagilar bularga. Toshkent zebolari guruhi va O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Karimaxon Uzoqova. Qarsaklaringiz sog'lomlar. Murodjon aka. Qarsaklaringiz ostida. Murodjon. Konsert dasturimizning rejissyori Anvar Akmalov. Olqishlar ostida. Va konsert dasturini olib bordi. Albatta shogirdlarimiz Bekzod Haqqiyev, Elbek hamda muzikantlarni ham bir aytib o'taylik yana. Albatta. Bizning nomimizga shuncha xizmat qildigi aytmadingizlar demasin. Sozandalarni ikkinchi bor olqishlab qo'yamiz hurmatli. Haqiqiy qo'shiq yurakdan chiqadi. Yurtimizda mana shunday katta sahnalarimizda hech qachon musiqa qo'shiqlar tugamasin. Doim yangrab tursin. Yurtimizga tinchlik, osoyishtalik, xalqimizga farovonlik, qutbaraka hamisha yor bo'lsin. Yana bir bor xush kelibsizlar. Mana shunday go'zal kunlarda yana ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'laylik deb qolamiz. Rahmat, salomat bo'linglar. Teşekkürler, rahmat.